Salom hammaga. To'g'ri. Ertalabki ovqat don berganman. Spechkorimga jo'xorini maydalangani bug'doy bilan aralashtirib ertalabki shu ovqatni yeyishyapti. Teylarini uborka qildik, tozalab chiqdik. Bu jo'jalarning tuxumlarini sovg'a qilishgandi, zotli jo'jalar. Hozir belgilab qo'yish uchun nimadan foydalanaman? Mana bunaqa narsa bor. Belgilab qo'yganman o'z ko'rsataman. Oyog'iga taqib qo'yaman shunaqa qilib. Adashib ketmasligi uchun. Hozir ham bir ikkitasiga taqish kerak. Taqib qo'yaman. Mana shunday taqib olaman oyog'iga. O'ziga mosroq qilib, siqmaydigan qilib. Hozir sal siqaman. Ortiqchasini kesib tashlayman. Mana siqib oldim. Oyog'i bo'shmi? Siqmadim. Keling. Agar yana ham kattaroq bo'lganda siqilib qolsa, kesib tashlab boshqasini qo'yaveramiz. Ham ortiqchasini kesib tashlayman. Bo'ldi. Belgi tayyor. Belgilangan jo'jalarni boshqa jo'jalarga qo'shib yubordim. Adashib ketmaydi. Mana shu jo'jalarni yig'lashi bo'ladi. Xuddi chaqaloqqa o'xshab. Bular ham qonni ochganda yoki chanqaganda, qonni ochib bo'lganda yig'lashadi. Kechasiga suvni olib qo'ygandim kechasida. Sovuq suv ichmasin deb. Suv so'rashyapti. Suvini beraman. Chanqashganidan yig'lashayotgan ekan ertalabdan. Astrolog tovuğumuz. Hozir ichib bo'lgandan keyin jo'jalar tinchlanadi. Bilasizlar 18 ta tuxumi bor edi tegida, ikkitasi urug'lanmagan chiqdi. 3 tasini ochib chiqayotganda nimagadir bosib o'ldirib qo'ydi. Hozir 13 ta jo'jasi bor.
har doim jo'jalarni ovoziga ham ahamiyat beringlar. Chanqasa yoki och qolsa yig'lashni boshlashadi. Katta bor hozir. To'yxonani tagini aynan kun qizib turgan paytda tozalash maslahat beraman, chunki qishi bilan biz tozalamaymiz. Tagida bakteriyalar yig'ilib yotadi. Shuning uchun kun yaxshi qizigan paytda tozalab olish kerak. Tagidan baribir bakteriyalar chiqadi. Uxlab yotgan bakteriyalar chiqadi. Endi yana bitta tovuq kurk bo'lgan. Bir kun yotdi, tagida tuxumi yo'q. Bir kun kutdim turmasligini. Endi tuxum olib keldim. Tuxum tagiga qo'yamiz. Nechta sig'dira oladi ko'ramiz. Taxminim bo'yicha 15 ta ketsa kerak, chunki jussasi kichkinaroq edi. Bu yerda yana bitta tovuq yotibdi. Bu aniq emas kurk bo'lgani. Tekshirib ko'ramiz hali. Kechqurun turmasa, keyin tagiga qo'yamiz buni. Bismillahirrohmanirrohim. Dur. Oldu. Sakız. 10 12 13 dur 15. Uni tagiga olib hammasini sig'dira olsa, yana ikkita qo'shib qo'yaman. Har doim videolarda aytganman sizlarga. Har doim sizlarga videolarimda aytganman. Tovuq tagiga 9 ta, 10 ta qo'ymaslik kerak. Shu 9 taga ham shu energiyani sarflaydi, 15 taga ham shu energiyani sarflaydi. Buni hali 3 kundan keyin, 4 kundan keyin tekshiramiz. Tekshiraman, agar ichida urug'lanmagan tuxumlari bo'lsa olib tashlayman. Undan keyin yaxshi yotishda davom etadi. Sig'dirishi qiyin bo'ladi 15 ta. 15 ta bo'lishi kerak bu tagiga. 15 tada qoldiramiz. Ikkita ortiqchalik qiladi o'zi. Tovuqlarning suviga bugun selen qo'shdim. Tovuqlar uchun eng kerakli E vitamini bor, selen bor moddasi. Tuxumlashlariga ham yaxshi, rivojlanishiga, jigarlarni tozalaydi, yaxshi vitamin hisoblanadi. Men buni ko'rsatgan edim. Paylkasini tovuqlar uchun uncha yaxshi emas deb o'yladim. Chunki sakrab, men bu chashkasini sakrab sindirib chuvarishyapti. Chunki bularni endi jo'jalarga qo'yib bermoqchiman. Bularni tovuqlarga beramiz. Ona bolalar ko'chaga chiqishdi. Telegram gruppamiz ochilgan. Kimga qiziq bo'lsa qo'shilib olishingiz mumkin. Silkasini описаниесida qoldiraman. Parandalarni
parvarishlash haqida, hammasi boqish haqida, parrandalarni boqish haqida ko'proq ma'lumotga ega bo'lasiz. Xayr, salomat bo'ling.